Ha, mana akalar, ha, bizani VIP klientlarimizdan bittasi. Hozir akamizdan 16 Pro iPhone'da 256 ligini o'zimiz sotib oldik va o'rniga Galaxy A16 olib berdik akamizga. Telefon qolib ketmasin deb olib berdik hozir. От души подарка qilib tashladik akamizga. Sayuz Mobile kompaniyasidan. Telefonsiz qoldim dedi. O'sha arzonroq bo'lsa ham, o'sha akamiz telefon bilan ishlab yursin, chunki bizni klientimiz bo'lgan va klient olib keladi bu akamiz. Qani, bir ochib ko'ringchi. Xohlasa zo'r narx berishdi. Bozor. Оптом narxda berdik aka. Ochiladi, ochiladi. Nima yo'qmi? Mana bu telefon, красавчик, bu ham. Ultralardan qolishmaydi. Mana qaraysiz, mana упаковка sini qaranglar, mana chiroyli qilib упаковка si. 16 Pro ham oq deb qaytadi. Bu ham mana почти oq rangini oldi akamiz. Aka, yaxshi kunlarga ishlating, sog' bo'ling, charchamang. Akalarga nima deysiz, andijonliklarga? Sovuqdan kelinglar, xohlasa zo'r narx berishadi. Все, Soyuz Mobile'ga kelinglar, zo'r narxda qilib beramiz.